Qarang, ajib holatda yangi farzand ko'rgan ayoldan, deydilar, hattoki namozi ham so'ralmaydi. Lekin ota onasi, o'sha qaynona qaynotasi, eri ertayu kech xizmatini so'raydi. Ozgincha charchab qolsa, san dangasasan, san usan, san busan, ta'na gaplarni eshitishadi. Man o'z ko'zim bilan ko'rdim shu holatni va chaqirdim o'sha yigitni. Haligi yigit jahlda chiqib keldida, nima bo'ldi desam, shunaqa shunaqa ish qilmaydi, yotib qoladi. U bolaga bor mehrini, bor vitaminini, bor energiyasini o'sha sut orqali berib yuboradiyu. Ozgincha dam olsin desam, ota onani xizmatini qilish kerak, kelinku, deyapti. Bunaqa insonlar noinsof insonlar deyiladi.